Mayli. Qancha pul kerak bo'lsa, mardikorlikka ishlayman o'zim. Kechasi bilan kunduzi bilan mayli kerak bo'lsa ishlab chiqaman. Och qolsaman bolalarim, och qolsa ham, kiyimsiz qolsa ham shu. Dadasi yetim bo'lib qolmasin, dadajon, ayajon yordam beringlar deb qaynonam bilan qaynotamga yig'lab yolvordim. Ayol boshim bilan mayli kerak bo'lsa qarz ham so'rayman. O'zim ishlab o'zaman. Lekin dadalar bo'lsin boshlarida o'zlari katta qilsa menga to'rtta. Mana bugun ikkinchi kunimiz. Dog'lasa mana kunlar ham chiqib ketdi. Endi mana kecha videodan juda ko'pchilik qo'llaymiz Boburjon deb juda ko'pchilik kommentariya yozibdi. Tasavvursiz qalaysiz? Vaqtingiz. Kecha nima men tanimadingiz? Nimaga? O'y tu gapirsam qaramasin ketyapsiz menga. Kimga aytdim? Siz bilan gaplashdim kecha men. Matmi ishlayapti dedim-ku. Yo'q-e, yuringiz o'ynamadingiz. Yo'q-e. Tuzimiz tajoyistami? Yo'q-e. Ha, yo'q-e deding. Yaxshi. To'g'ri yaxshisiz, yurmisiz. Sachimasam, tuzimsa, olasizlarmi? Dardam bor, so'ramaysizmi? Botirjon keling, nima o'ynab turibsiz? Biyo, ey bacha, biyo. Bular hammasi ro'za. Ikkinchi variantni o'qamiz biz. O'zbekistonda bor ro'zani kim ko'rdi? Assalomu alaykum. Kelishdan qaraylarmi? Qalaysiz? Qalaysiz, ona qizim? Qalaysiz? Yaxshimi? Men bilanchi? Iy. Acha, acha. Qalaysizlar? Yaxshi dam oldinglarmi? Acha, acha. Vallahi zor da bunlar. Her ikini kutup duruşat. Sizin misin? Oraya sular mı? Baburcan? Ey Baburcan. Baburcan Muhtarım. Gelin. Ey Hormeli. Olmaydi eşiği bo'layapti mana shunda? Aspasentalov shu yerdan eşiği bo'layapti. U tomonga chiqib qanaqa doraza qo'yadigan bo'lyapsizlar? Yo'q, dorazani hali o'ylaganimiz yo'q. Kichkina eşiği bo'ladi. Ta'minlanib o'yni bitirib olish. Assalomu alaykum, obunachilar yaxshimisizlar, omonmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Obunachilar charchaga yo'q. Uy charchamayapsizmi? Charchasiga. Assalomu alaykum, qadrdonlarim yaxshimisizlar? Tanjonlaringiz sog'. Mana bugun ikkinchi kunimiz. Dog'lasa mana kunlar ham chiqib ketdi. Endi mana kecha videodan juda ko'pchilik qo'llaymiz Boburjon deb juda ko'pchilik kommentariya yozibdi. Qo'llab turinglar, xudo xolasa bitib ketadi. Sho, xudo xolasa obunachi. Asakin ko'tarilyapti mana. Sizlar duolaring bilan ko'tarilyapti xudo xolasa. Juda chiroyli mahallada, lekin nima deydi? Ixchamgina, chiroyli, fayzli xudo xolasa xonadon bo'ladi. Mashin. Bolachalar uchun xudo xolasa. Ro'mollarni yechdi qizimizdan, shapkalar kiyib. Ha? Ro'mol yechdi bugun ko'rdim. Hammom shu tomonga bo'lyapti. Hammom endi shu eshikdan kiriladi, bittasi razvalka bo'ladi, yonida chap tarafda shu hammomi bo'ladi. Hojatxonasi bo'lsa, shu devorni bag'iga mutarafiga qo'yiladi. Mana mana shu yerdan endi eshikni qo'yamiz. Qo'yib turib, bu tarafga qarab buramiz. Hammomki. Shunikir razvalkasi, chap tarafi dushi bo'ladi. Kichkinagina uzunasi bo'lganda. Ha, 1 o'nga 1 o'n dushi, 1 o'nga 1 o'n razvalkasi. Buchi. Bu oshxonasi. Bu oshxona, mana spalnisi shu bola, ona bola yotishadi bitta. Narigisi mehmonxona. Irozaning qolgan bolalari ham keladigan bo'lsa, to'xonasiga to'xonamas, bolalar uchun qilib bo'lsa, qizi bilan bo'ladi, to'g'ri. U bolalar menimcha kelishmaydi. Onda-sonda kelib turishadi. Yo'q, keladigan bo'lsa-da. Sabab dadalari bitta o'g'il bo'lishgan ekan-da, farzand bo'lishgan ekan-da. Hech qanaqa endi qolmagan farzandlari shu uchun tashab kelishgan ekan. Yo, orada kelib turibdimi axir? Ha, orada 2 marta kelishibdi. Ko'rdim o'zim. Mana O'zbekistonimizdan ancha oldinroq ekan. Chunki mana bug'doylarda ko'rdim, tizza bo'yi. Tizzadan ham o'zi ko'tarilib ketdi. Bizda unaqa bug'doy unchalik bo'lgan yo'q bizda.
O daha bana örüyler hem güllaştı başladı. Toplantıda o zaman 2-3 günde o güllaştı başladı. O güllaştı bulganlar var. Gördünüz mü? Anca aldığında ısı yakışı. Ha? Yomurda stop gömese. Şimdi hazır. Tosun alış gerek. Al bunun üstüne sesime kuyuladın kuyuluyor mu? Ha sesime kuyuladın. Armatura olan iş gerek hala. Sementimiz yetmedi. Şakal çakal tıramızdan hadi şakal yetmesek. Maitke hazır. Bu üyüde tuzken ki hemen hommamla tuvaletine biten kuyuladın şakal çakal tırış gerek. Sementimiz alışımız gerek. Şakal? Demek bitonu var gitaydı. Yok. Çitmesek de o. Yetmesek de o. Maitlerden turup durdu. Pansiye kıladı mı? Manet. Manet var hala. Doğru zahonasını ki. Hommam tuvaletini ki var. Bu hammam planı da önde ne yetişti ki öpçeli? Şimdi abi küçük ne bu senin bir hammam gibi bu kısalarımız gibi bu acıla gibi çoğun buluyor ha? Ha o şey ağız yine koşuyor hala. Üstüge kuyuladı ki o köçe taraf bu orada. Semon üstüne semon kuyu bulmaydı. Bulmaydı da. Uzun maaşı uzun normal ne? Ha şileke blokunu hep yapıyor ama zaten. Şileke blokunu. Köçeni kuyuyamaz eken orası. Ha köçeni maçta devamlı. İki köçeni bağırca aldı. Doğru koyuyor musunuz? Onda bulmuyordu. O şimdi kazak kuyu şereydi. Sınadı mı? Bana karıp gitti. Aşağı karıp. Aşağı karıp diye tutturup kendi ulak kuyusu bulurlardı. Şu an ne oluyordu o zaman? Çünkü bazen bunu yıkıladık ama bazen sağ olduğu için çabırsa yol tarayıp gitti. O şimdi bunları tutturup. Okulu yemeğe kıyırı konuyu. Ha? Sindir, mata sınattı bir ilacı yok. Ha şu an maşetten mi beni uğradıyor musunuz? Kişine eşi koyamın diye falan. Ah, çam günü eşi indi. Çok kötü yaşara ait sağında karak. Atrofini polni o'rab beramiz deyapmiz endi bevayol baribir. Bevayol. Ha, ikki tomoni yopilsa yaxshida. Chunki bab kechqurun ko'ngil xotirjam o'tadi. Chunki bu obimizda u tomon agro tom ochiq. Ha. O'shuning uchun u tomonni qo'yib turib, ichkaridan qulonlar qilib qo'yiladi. Ba'zidan qulon qilib bemalol bolalar bilan yashaveradi. Shunaqa. Juda zo'r. Bemayda o'yin sahnasida o'ynashaveradi bolachalar. Shu, agar dastimizga kelsa tashlasin qo'yib beramiz o'zan. Shag'alda o'zini yapyamiz. Kirilesin, kirilesin, kirilesin. Az çok. Bir peye çalışıp yablaşıp oturursa. Kırın daha hızlı olat, bu hemen kirin. Kirin. Köçede kırgan etatla ya, bu kukar dedi, yemeyecekken bu. Oy, oy, oy. Biz çay da içip. Yo, düşünüyordu bana işte. Bar odanın vücudunluğuna korkmuyordu. Bir kere dua kı verin yanına. Yürüyün. Yürüyün, İsmail'lik. Yürüyün. Yürüyün. Odan niye çok olabilir? Yürüyün, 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 yürüyün. Selam aleyküm. Yaşımızda. Yaşımızda. Kinal mı yapsın mı? Tersilam. Şükür rahat çalışsın. Sılak etsin. Hayat usta. Hani bu arada iş yaptı bir adamı? Ha. İş bu arada abi yaptı. Çarşı köyle gelin kilavuz. Bismillah. Otur sulam, otur öyle, otur öyle, otur öyle. Otur öyle. Bismillah. Biz sizlar bezo baqamasiz deymiz. Assalomu alaykum. Mana bezo olsa bezo olsa degan bahsa bo'lsin. Yo'q, mana shu. Bizlar baqamasiz. Yo'q, keling. Ishlar bor? Joyingizda tashlaringizlar. Allah Allah Allah. Üzülmüşler. Çerçeve yapmışlar mı? Tanzolların sağ olun. Kalıcı diyen. Yaşı mı? Gayret kıyaslar mı? Mayda mayda olamaz yani. Sizde tank bulmasanız da zeyni olamaz. Demek kemşeliyle var indi. Doğa. Olurca kemşelik. Yol desegen buradayım. Ne ki taksa gerek ayakta. Lese gerek. Otomatik bir kesim olmayla. Bunlar size terlerimizi içirken, bunlar size... Mahallede var mı lise? Hala aparatçı lan dışı. Hop, çıkıyor. Hop, gitti. Yok, yakın koşular diyor mu? İki tahta bulardı, iki metre. Onları iki tahta orak koyuyor mu? Bunlar beni kuprak süreydi. Yok, işte. Bunlar iki tahta birden ayrılan teyze. Ya, ana o çörnüge bırakıp taktı. Ha, çörnüge olas. Çörnüge taktı organizasyonu, şişe yürüldü. Ya, çörnüge yap gelin. Ya, kam olib kelganmiz. Bir vaqt olib kelganmiz xolos. Hozir ana, bar tomlik ham olinadi-ku, bar to'g'rimi? Unga olinadi-ku, bar. O'sha olinadi, olib qo'yish kerak. Hozir narxni ko'tarilyapti-ku. Sho'rniga o'rishadi, tagi ishlatib urib yuborishadi-da, uni qolmaydi. Kamdan kam
Aytmancan seriyozni video olyapmiz, hozir qaytaraman. Yuzi qo'ying. Qandasun bo'ladi. Hali videoda ko'radi akangiz aytadi. Qaytsa kelsam. Biz mana shu qarqki va'dashtirib ketgan. Va'dashtirib ketganmi? Ha, chaqirib qo'yib, ko'rsatib qo'ygan odamni o'zi yo'q. Bir marta ko'rdi, qaytib ko'rmadi. Orada bir marta men ko'rdim. Yo, siz ketganda keldi. Keldim, Akmalmi? Biz uyni bilan so'ramiz. U aytadi, u o'zingizlar degan. To'palon xonami nima deysizlar? Nima dedinglar? Mol baylangan joyda? Mol xona. Yo, boshqacha aytdi-yu. Bu narsa quramiz dedi. Siz yo'q mo'rga nima qildi? Nima bitirayotsam, aka dedi. Ha, o o'zingiz qilamiz dedi. Ikkita sikir bo'lsa, mana shular qayerga borsa, narsaga narsa bo'lsa ham beraveradi, keyin tirishlik o'tadi. Sizlar mana shu yerda qilib bersalar, yo'qdagi Shuhrat aka bitta mol va'da qilib yubordi. Keyin qancha bo'ldi? Qo'shni fermer aytdiki, "Mana rasmlagani unatinglar, joyda beringlar" dedi, molxonasini men qilib beraman deb aytib yubordi. Ammo videoda ketgan u, aytib qo'y. Nega yo'qding? Yo'q, xavorab turadi. Ha. Hali yo'lda ko'rsatdim ish qonasini. Ha. Qaramay, qaramay. Kel avlaj. Nimayapsiz? Yo'q, xonada lesim. Qaysinisi hozir? U nargisi oshxona bo'lar ekan. Bobtoz oshxona bo'ladi dedi. Mana yotoqxona deyapti, mana mehmonxona deyapti. Siz ayiz bilan qaysi xonada yotasiz? O'rtadagidami? Bundachi? Uka yotadimi? Ha? Topa turadasiz. Endi uka degan qoravolda. Eshidolni doraza maytovlar qorilab yotadi-da ukangiz sizlarda. Mana des. Sherni kim yotilgan sizga boyagi? Ha? Men. O'zingiz bilasizmi? Qani aytingchi. Azim baba, sayasi shiti. Ha? Azim baba, sayasi shiti. Tugadi ding. Tugadi. Voy, bo'ldi, tugagan bo'lsa bo'ldi. Juda ko'p ekan, ha? Choy ichdingizmi, qizim? Oshchi. Osham yedingizmi? Osh kim qildi? Acha. Ha? Acha. Acha qildimi? Osh shirin qiladi, acha. Ha? Yo'q. Ovlasida qayda shirinligini. Har doim kulib turadi. Hamisha bahor deydi-ku. Ana bu qizimizga xona mana ekan, ha? Mashtami? Aniqmi? Almashmaysizlar bu tomonga? Ha? Bo'ldi. Qachon bitadi endi? Ha? Hozir. Hozir? Bitadi. Qo'llab turinglar. Hozir obunachilar, ayollar bilan suhbatlashamiz. Biz bilan qo'yinglar. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar, jigarlar. Men obunachilar demayman endi. Menga farzandlarimni qo'llab-quvvatlayapsizlar, yordam berib turibsizlar, rahmat. Allohning o'zi rozi bo'lsin hammalaringizdan. O'shaning uchun hammamiz qarindoshimiz, jigarimiz. Rahmat, yordam berib qo'llab-quvvatlagan bizlaringiz. Mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Men hozir hayotimga qiziqqan insonlar bo'lsa, yaqinlarim bo'lsa, jigarlarim o'sha tushunishmagan bo'lsa, balkim ko'rishmagandir avvalgi efirlarga. O'shaning uchun qisqacha gapirib bermoqchiman. 2012 yil 2 dekabr kuni to'yimiz bo'lgan turmush o'rtog'im bilan birinchi turmushi o'xshamaganligi uchun ikkinchi turmush bo'lib chiqqanman. Balkim o'sha sabablimi yoki avvaldan balkim bilmadim, lekin turmush o'rtog'im juda ham yaxshi inson edilar. Yaxshi yashadik. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lgan. Bolalarimga, menga mehribon edilar. Ota-onalariga ham qo'llari gul usta edilar, suvoqchi edilar, betonlar quyardilar, g'ishlar terib, shu nima ish bo'lsa qilardilar. Keyin velosiped sozlardilar ko'proq, ishdan charchib kelsalar ham kechqurunlari yarim kecha 10:30, 11, 12 ham kelsalar avval choy ichmasdan doim shu birovni hojatini chiqarishga urinardilar. Ko'pincha shu diska, spisogrammalar olib kelib, pokrushka, kamerlar olib kelib, velosipedni yap-yangi qilib sozlab berardilar. Qo'llari bo'ladi. Dadasi ba'zi paytlar aytardim o'zim. U qo'llab-quvvatlash o'rniga siz o'zi charchib kelgansiz, ishdan qorningiz och, oshqozoningiz buzilib qoladi. Ovqatlanib oling, choy ichib oling, issiqqina ovqat choy poy ichib oling desam, yo'q,
Men o'zim velosipedda yuraman. O'sha kerak bo'lib qolishi mumkin. O'sha inson biror joyga shoshilib biror zarur ishini qilishi mumkin deb nima qilardilar? Sozlab qo'yardilar. Yaxshi inson edilar. Hech ham yomon kunimiz bo'lmagan. Menga o'sha paytlarda ham xo'jayinim bu yuraklarda bez bilan men bilmayman qaynatam. Saraton kasali bilan og'rib qoldi deb aytdilar. Endi bilmadim. O'sha kuni men shokka tushib qoldim. Qanaqa qilib qaynonam bilan qaynatamga rosa yalinib yolvordim. Nima bo'lsa mayli. Qancha pul kerak bo'lsa mardikorlikka ishlayman o'zim. Kechasi bilan kunduzi bilan mayli kerak bo'lsa ishlab chiqaman. Och qolsaman bolalarim, och qolsa ham, kiyimsiz qolsa ham shu. Dadasi yetim bo'lib qolmasin, dadajon, ayajon yordam beringlar deb qaynonam bilan qaynatamga yig'lab yolvordim. O'sha kunda qaynonam bilan qaynatamga haligacha esimda, hech yodimdan chiqmaydi. Yalinib yolvordim. Bolalarim yetim bo'lib qolmasin. Yordam bering, mayli birortadan siz qarz so'rolmasangiz men chiqib ayol boshim bilan mayli kerak bo'lsa qarzam so'rayman. O'zim ishlab o'zaman. Lekin dadalari bo'lsin boshlarida o'zlari katta qilsa menga 4 ta jannat mevalardan 4 ta meva berdilar. Eng aziz ne'matlar shularni shirinligini shu mevalarni ne'matini totib ko'rsinlar to'ylarida bo'sh qosh bo'lsinlar iltimos yordam bering deb qaynam bilan qaynatamga yo'l bordim yerga tiz cho'kib. Qaynatam kelgan. Qaynonam bilan ikkalovlari shunaqa deb yig'laganimdan keyin mayli bizani ham farzandimiz doktorlar nima desa deyaversin. Mayli jonimni tikib bo'lsa ham farzandimni davolatishga harakat qilib ko'raman deb aytishdi. Xo'jayinim bir joyli bo'lib qoldilar. 2 oy bir joy bo'lib qoldilar. Asli 6 oy mana shu 2021 shu mart oyidan boshlangan bo'lsa Navruz arafasidan beri to shu sentyabr oyigacha azob chekdilar. Eskichaligini ham qildirdik, doktorliklarini ham qildirdik. Lekin foydasi bo'lmadi. Doim shu niyat qilardilar, orzu qilardilar. Bolalarni to'y qilamiz ayasi. Hammani to'yga aytamiz. Sen qiynab qo'ydim. Mardikorlikka chiqarib qo'ydim seni deb ko'p. Erkak kishi ko'zlarida yosh bo'lsa, o'zingiz yomon his qilarkansiz. Hech ham erkak kishi yig'lamasin ekan. Doim sog' bo'lay shu. Bolalarim boshiga, men ham avvalgidek juma namozlariga, hayit namozlariga boray. Men ham savobli ishlarni ko'proq qilay. Bolalarim to'yla qilay deb doimo shu niyat qilib o'tirardilar. Yulduzlarni ko'ray, osmondagi oylarni ko'ray, ko'chalarga chiqay, to'ylarda qatnashay deb niyat qilardilar. Lekin nasib qilmagan ekan. O'sha paytlarda oxirgi paytlar daje tashqariga chiqa olmadilar. Oyoq qo'llari ishlamay qoldi. Ovqat yeyolmay qoldilar. Kam-kam ovqatlanib oyoq qo'llari ishlamagandan keyin bir joyga yotish hech kim bunaqa kunga tushmasin. Hech birlaringiz, hammalaringiz sog' bo'lingizlar, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Hech kimga Alloh biror bir farzandni yetim qoldirmasin. Xo'jayinimlar o'tib qolgandan keyin men hozir dadam bilan dadamni uylariga shu 2 farzandim bilan kelib o'tiribman. Mana shu yerga meni dalaga ishlayman, mardikorlik qilaman. Shohrat akam Alloh rozi bo'lsin. Yer joy berganlar o'sha nima deydi, shug'ullanib olishim uchun, mardikorlikka chiqmasligim uchun. Har na bo'ladi, shu produktda yo biror narsanga ishlatasan kamchiliginga deb Alloh o'zi rozi bo'lsin. Yer joy berganlar shunga shug'ullanib turibman. Keyin O'zbekistondan bloger akalarim kelgan. Farg'onadan, Andijondan,
hammalardan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Mana farzandlarimni xursand qilish uchun xuddi o'sha yerdan farzandlarini, oilasini, ota-onalarini tashlab, onamni kasallik bo'lganlari uchun har xil gap-so'zlarga qaramasdan chidab sabr qilib yordam berayotganlari uchun katta rahmat deyman. Mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Allohni o'zi rozi bo'lsin shu insonlardan. Allohni o'zi qo'llab-quvvatlasin. Men shu xo'jayinim bir joy bo'lib yotib qolganlariga o'sha qarindoshlari, yaqinlarimiz, mahalladoshlarimiz hammalari qo'llab-quvvatlab eng katta yordamni berishgan edi. Meni ko'rib turishgan bo'lsa o'sha yaqin insonlarga, amakilariga, jiyanlariga, yangalari, xola tog'alariga kimki o'sha yaxshilik qilgan bo'lsalar, qilgan xizmatlaringizdan rozi bo'lasizlar, rahmat. Doimo mendan qaytmasa Allohdan qaytsin, dadasi uchun men rozilik so'rayapman, rozi bo'lasizlar. Rahmat demoqchiman shu insonlarga, qo'llab-quvvatlaganlari, yordam berib turganlari uchun. Hammalaringizdan Allohni o'zi rozi bo'lsin. Men shu aka-uka, saxovat pesha aka-ukalarim, opa-singillarim, hammalaringiz sog' bo'lasizlar. Rahmat demoqchiman hammalaringizga, meni bolalarimni xursand qilish uchun. Meni tanimasdingiz, bilmasdingiz, qo'llaringizdan kelgancha yordam berib turibsizlar. Rahmat, Allohni o'zi rozi bo'lsin. Iloho amin. Hammalaringizda, xonadonlaringizda nur baraka fayz bo'lsin, to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Doimo Allohni o'zi asrasin. Alloh panohida bo'lingizlar, tanjonlaringiz sog' bo'lsin, sog'lik salomatligida bo'lingizlar. Martabalaringiz ulug' bo'lsin, ota-onalaringiz umrlari uzoq bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin. To'ylaringizda boshqosh bo'lsin, farzandlaringizni rohatini ko'ringizlar, to'ylarini ko'ringizlar. Hojona hojota bo'lib yuringizlar. Tan sihatli, xotirjamlik, tinchlik, totuvlikni bersin Allohim. Har qanday balo-qazo, ofat kulfatlardan Allohni o'zi asrasin. Bemor bo'lib yotgan insonlarga Allohni o'zi shifo bersin. Befarzandlarga Allohim qo'yibdan farzand ato qilsin. Yetti jannatni eshiklari ochilib, payg'ambarimiz bilan qo'nishini bo'lib, hammalaringiz ular bilan ham suhbatlik bo'lishi nasib qilsin. Tan sihatli xotirjamlikda tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Nimaki o'ylagan orzu umid niyatlaringiz bo'lsa, niyatlaringizga erishingizni, kasb-korlaringizga rivojini bersin. G'oyibdan Allohim osmonimizdan arja savob mukofotlarini yog'dirsin. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Allohni o'zi dargohiga qabul qilsin, qilgan ehsonlaringizni Allohim o'zi asrasin. Rahmat hammalaringizga.